Dunyoda undan boshqasi yalan, yalan, boshqasi yalan. Kapadokiyani kanyonlari Surxondaryoni joylariga ham o'xshab ketadi. Surxondaryoga borganimda man shunaqaga o'xshagan joylarni ko'rganman. Umuman tabiat ham kuchli, ham chiroyli, и необыкновенно. Xullas, такую необыкновенность даже сам человек не сможет построить, сделать, создать. Вот уникально. Вот qaranglar, tog'da, tekisda и bir nimamda chiqib turibdi. Tabiatni o'zi quruvchida yaratib qo'ygan, shunda qurib turib uchburchak, to'rtburchak, har xil shaklda uychalarga o'xshaydi. Ranglari har xil, qizil, jigarrang, oq. Video orqali kamera unchalik ko'rsata olmasa kerak, lekin ko'z bilan ko'rilsa boshqacha bir mo'jiza. Bu yoqda ham o'ziga xos mehmonxona. Это что такое? Bodomniki, mana shirinlik, yong'oq. Bu yoqda magazinchilik. Tatib ko'ringlar dedi. Qalaysan? Nima yoqdi? Mana bu yoqdimi? Bizda ham bor, bu faqat qovurilgan-da. Hindcha arex. Bir xil arexlar. Menga anonsi yoqdi ko'proq, o'rik. O'rikka o'xshagan. Daraxtigimi? Üzüm var, ceviz var.